Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bu videomiz sizlar uchun barcha qisqaroq bo'ladi. Sababi sizlarga o'zimni ijtimoiy tarmoqlarimni bir qator eslatib qo'ymoqchiman. Ya'ni meni boshqa tarmoqlarda, ijtimoiy tarmoqlarda kuzatmoqchi bo'lganlar uchun YouTube'da bilasizlar shu Nur Ismoilov kanali, Instagram'da ham Nur Ismoilov deb yozsadigan bo'lsanglar chiqadi. O'zim akkauntim mana shu yerda ko'rsatib qo'yamiz bir qator. Undan tashqari TikTok'da ham o'sha short bo'lgan videolarimiz chiqarib boramiz. Foydali bo'lgan ma'lumotlar. Bu yerda ham Nur Ismoilov deb qidirasizlar. Telegram'da ham xuddi shunday Nur Ismoilov deb qidiradigan bo'lsanglar, shu yerda ofitsial bo'lgan ma'lumotlar chiqadi. Bu yoqda yoki bu yoqda yoki pastda. Shulardan o'zimni shu ofitsial bo'lgan sahifalarimni ko'rishingiz mumkin. Nimaga bu narsani aytib o'tayapman? Sababi ba'zi holatlarda kommentariyada hali ham so'rashlik bor. Instagramingiz bormi, Telegram kanalingiz bormi? Shu narsalar hali ham so'raladi. Shu sizlar uchun bir qator eslatma bo'ladi va ikkinchi tarafdan hozirgi paytda uje 3-chi marotaba sodir bo'layaptiki, meni nomimdan shu obunachilarga, shu podpischilarga murojaatlar bo'ladi. Ya'ni qanaqaki oddigina kommentariyada xuddi meni ismimni yozib turib profil rasmini qo'ygan holatda kommentariyada javob berishlar bo'lyapti. Yoki bo'lmasam Instagramdan xuddi mana akkauntimni ochgan holatda, Telegramdan ham bo'ldi bu narsa. Telegramda ham mana akkauntimni ochgan holatda odamlarga yozishni boshlashyapti. Bu nimadan darak beradi? Bu uje odamlarda firibgarlik yo'li bilan sizlarni, mana emas, sizlarni pulinglarni olmoqchi. Ya'ni sizlarga kurs sotadi yoki trading signal sotadi yoki kerak bo'lsa investitsiya qabul qilyapman. Investitsiya qabul qilyapman. Misol uchun oyiga 200 dollar yoki 500 dollar pul o'tkazsangiz, misol uchun sizga menimcha foyda beraman, 5%, 10% foyda deyishligi mumkin. Eslatib o'taman, hech kimga men birinchi bo'lib SMS yozmayman, xabar yozmayman. Instagramdan ham, Telegramdan ham kommentariya bo'lsa kommentariyaga javob qaytarishim mumkin, lekin boshqa holatda sizlarga birinchi bo'lib hech qachon yozmayman. Birinchi qizil chiroq shunda bo'ladi. Agarda sizga kimdir yozsa, xuddi mana ismimdan, mana rasmimni qo'yib olgan holatdan bilingki, u men emasman. Sababi men hech kimga birinchi bo'lib yozmayman va bu narsani qayta-qayta takrorlayapman. Sababi sizlar aldanib qolmasligingizni xohlayman. Pulingizni kimlargadir o'tkazib olmanglar va yana bitta narsa, men hech kimdan kriptovalyuta kashlov tashlamayman, misol adres tashlamayman, shunki pul o'tkiz deb. Kriptovalyutada odatda ular kashlov tashlaydi, Bitcoindagi yoki bilmayman qanaqadir kashlovda adreslarini tashlaydi. Shu yerga pul o'tkazadigan bo'lsang, bu investitsiya yoki brokerga qanaqa ular beraman deydi yo bo'lmasam, bilmayman nimalarni va'da qilishadi. Xullas shunaqa va'dalar bo'ladi. Bular odatda hozirgi holatda tekshirishim bo'yicha ikkita holatda chet elliklar bo'lib chiqdi. Ya'ni bizi kanalimiz, shu kanal ingliz tilida qidirganda ham birinchi navbatda chiqayotganligi uchun, ya'ni poyst ichida ham chiqayotganligi uchun bizikiga ham qaysidir ma'noda chet ellik firibgarlar hujum qilishni boshladi. Bu albatta yomon holat, lekin yaxshi shunaqa chet ellik darajasiga ham chiqib qolibmiz. Ya'ni aytmoqchimanki, o'zingizlar ehtiyot qilinglar, pulinglarni begonalarga o'tkazib olmanglar. Menga yozadigan bo'lsanglar, odatda hech qanday qo'shimcha bo'lmaydi akkauntlarimda. Berib o'tdik. Agarda ko'rmay qolgan bo'lsangiz, orqali videoda qaytaring, qaytarganini bir qator ko'rib oling, qaysi akkauntlar menikiligini. Hech qanday qo'shimcha bo'lmaydi odatda. Shu sizlarga yetmoqchi bo'lgan xabarimda sog'-salomat bo'linglar. Ogohlik davr talabi. Ko'rishguncha.